Yanak kremimiz. Kötü termin de kullanılır mı? Antep. Hazır bana zamanını kançalar uzgarıp kedi atkarlıgını biz uzumuz kuzumuz bilen bil yapmız ha? Son sonra hazır mana Koreya'da şu ahval bo'layotgan bo'lsa, Xitoyda bundan ham kuchlisi, Amerika'da bundan ham kuchli. Internet zamoni juda ham kuchayib ketdi. Hozir raqobatda internet zamoni raqobatda. Yaponiya yana ham robot ishlab chiqarish bilan ovora. Hozir insonlarni ongidan ko'ra o'sha robotlarni ongini ishlatib zavodlar, mana katta-katta McDonald'da kinoxonalar, hamma narsalarni o'sha robotlarga ishonib ishlab chiqarilyapti. O'shaning uchun bizning hayotimizda atomiy tarmoqda ishlashimizni eng muvaffaqiyatli eng zo'r tomoni shuki, biz atomiy kompaniyasiga a'zo bo'lganimiz bilan birgalikda bizning do'konimiz bo'ladi. Do'konsiz do'konimizga ega bo'lamiz. Imkoniyatsiz, masalan, magazin ochishimizga hech qanaqa imkoniyatimiz yo'q. Bizda hamma narsa bor. O'sha imkoniyat bizning qo'limizda hozir. Pulsiz, do'konsiz, imkoniyatsiz, biznesda tajribamiz bo'lmasa ham bizning onlayn do'konimiz bor. Har birimizning onlayn do'konimiz. Endi mana shu onlayn do'konni qanday ishlata turib insonlar oyiga 100 ming dollar daromad kelishyapti. Bizning birinchi qadamimiz juda qiyin. Lekin ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi qadamni ulanib ketadi. O'z-o'zidan ulanib ketadi. Biz ulamaymiz. Insonlar o'zi ulab ketadi. Mana shuning uchun tayyor do'konni qanday qilib boshqarish eng zo'r usuli chiroyli kiyinish, muomala madaniyati va mana shu telefonni ichidagi narsani chiqarib bera olish. Ko'ryapsizmi? Bizda imkoniyat qanchalik zo'r rivojlanib ketyapti. Endi mana shu ishlab chiqarish, keyin distributor qo'liga o'tadi reklamachilar. Distributor degani reklamachilar. Misol uchun mahsulot ishlab chiqargandan keyin sraz reklama qilish kerak-da, butun dunyoga yoyish kerak. Bu reklamani kimlar qilib beradi? Qimmat insonlar qilib beradi-da. Agar qimmat insonlar jinicha mahsulotni ham zo'rlab reklama qilsa, mahsulot savdosi zo'r ketadi. Mana shuning uchun biz boshqa tarmoqsiz kuchli brend zavodlar reklamani juda qattiq ishga tushiradi. Mana shu reklama orqali qancha milliard narsalari sotiladi. Undan tashqari reklama allaqancha dahotda oladi birinchi. Undan tashqari optimga chiqadi ichki savdoga. Undan tashqari do'kon, ijarachi do'konchilar oladi, ustiga qo'yib sotadi. Do'konini qilish kerak, uy ro'zg'orini boshqarish kerak, hamma narsaga pul chiqarish uchun ijaraga o'sha to'liq mahsulotni 10% qo'yib chiqadi. Undan tashqari mijozga yetib borgungacha 2.5 baravarga qimmatlab ketadi. Bizni atomiy mahsulotlarimizchi ishlab chiqarishdan to'g'ridan-to'g'ri mijozning qo'liga yetib boradi. Mana shu do'konni ijarasi, ommabop ijara mana shu hamma narsani o'z ichiga olib 600 sentgina azginagina yarimdan yarim qilmasdan bir oladi xolos. Mana atomiy kompaniyasida mana bu ishlab chiqarishdan optimdan i mijozga yetib borgungacha brend mahsulotlariki mijozga yetib borgungacha 1 dollarlik narsa 2200 yoki 1600 1 dollar 600 sent bilan yetib boradi. Lekin atomiy kompaniyasidan qarab qo'yilar 650 dan 1 dollarga yetmagan hajmdagi to'lov bilan yetib boradi a'zochining qo'liga. Tasavvur qiling.
Atomi kompaniyada judayam bizi nima uchun mahsulotlarimizni biz o'zimiz mana kichkina-kichkina davlatda yashab turib qimmat deyapmiz. Mana o'zimizni davlatlarimizda qimmat deyapmiz. Lekin mana shu xarajatni ko'rib boqsangiz, demak brend mahsulot ekan-u, ishlab chiqarishdan to'g'ridan-to'g'ri tarmoq marketing orqali qatayotganligimiz uchun biz juda ham arzon narxda olayotgan ekanmizda. Agar qo'ldan-qo'lga yetib borganda juda qimmatga mahsulotlar yetib borardi. Atomiy tarmoqlik biznesi nima degani? Ishlovchilar mahsulotlarni ishlab chiqarishdan to'g'ridan-to'g'ri mijozlarga mahalliy reklama qilib tushuntirib, yo'l ko'rsatish, vositachilik qilish evaziga daromad oladigan sistema. Qarab qo'ying. Hozir biz Atomiy kompaniyasida a'zo bo'lgan bo'lsak, reklamani ham o'zimiz qilamiz, mahalliy. Ichki savdoni ham o'zimiz qilamiz. Ijarani ham o'zimizga qoladi. I mijozga yetib borgungacha biz kompaniyadan to'g'ri qilish uchun 600 sentlik narsa 900 sent bo'lishi uchun biz nima qilamiz? PV olamiz. Mana shu joydan qarab qo'yinglar. PV sovg'a olamiz xolos. 650 sentdan 990 sentni orasida PV biz ushlab qolamiz mana shu joyda. Ko'rdingizmi? Hamma narsani ishini biz o'zimiz to'g'ridan-to'g'ri qilamiz. Endi mana qarab qo'yinglar. Mana pasta aptekadan olsangiz bitta bu shotka. Mana bu shotkani aptekadan olsangiz bir donasini alaqancha olasiz. Uchida tilla kukuni bor. Tilla kukuni bor. Bir oy davomida tashqaridan kelayotgan virus bakteriyalarni umuman o'ziga singdirmaydi. Tualet ichida qancha bakteriyalar bor? Virus bakteriyalar bor. Mana shu narsani o'z ichiga umuman yaqinlashtirmaydi bir oy davomida. Undan tashqari bu yoyilib ham ketmaydi. O'z aksini bir yil ishlatsangiz ham o'z aksini yo'qotmaydi. Undan tashqari bunda idishi, mana bunday idishlar, mana bunday qimmat idishlardan, mana bunday qimmat idishlardan tayyorlanganda juda ham zo'r yaltirab turadi o'zingiz ham ko'rsangiz, zakki qo'yib qo'ysangiz, ko'pinaylamaydi. Umuman ko'pinaylamaydigan virus bakteriyalarni o'ziga yaqinlashtirmaydigan eng zo'r zolotoy shotka hisoblanadi. Atomiy kompaniyasida marketing plan sistemasi juda ham oddiy ishlash sistemasi. Yoshu qari baravar mana shu sistemada bemalol ishlay oladi. Biz uchta narsaga to'xtalamiz. Atomiy kompaniya haqida yaxshi bilishimiz kerak, sistemasi haqida yaxshi bilishimiz kerak va mahsulotlar haqida zo'r bilishimiz kerak. Uchta narsani bilsak, bizga maqsad orzu harakatda o'zi o'zimizdan chiqadi, qobiliyat o'zi o'zimizdan chiqadi. Uchta narsani o'rganmasak bo'ldi. Bizga kompaniya imkoniyat beryapti. Kompaniyada sistemani tayyor qilib bergan, mahsulotlarni tayyor yetkazib bergan, oylikka beradi, buxgalterisiz, boshqasiz, banksiz, sizga shotingizga soliqsiz, naloqsiz, to'g'ridan-to'g'ri shotingizga oylikka o'zini luqum qilib tushib beradi. Bu yerda hech kim soliq to'lab ham yurmaydi. Qonuniy kompaniya bo'lganligi uchun naloq to'lab ham yurmaydi. Hammasini o'zi kompaniyani o'zi qiladi. Faqat oylikka o'zinigina beradi. Oylik olayotganlar aytinglarchi, kim naloq to'ladi? Kim soliq to'ladi haligacha? Davlatni o'zi qiladi hamma narsani. Qonuniy kirib borgandan keyin hammasini davlatni o'zi qilib boradi. Atomiy kompaniyasi nihoyatda mustahkam, yangi, yosh va qonuniy va bitta maqsad orqali mijozlarini o'ylaydigan kompaniya hisoblanadi. Bu kompaniya naqd pul bilan ishlaydi. Mijozlarni ko'nglini, ishlovchilarni qadriga yetadigan eng mustahkam ishonchlik va madaniyatlik o'zini urf-odatlariga ega bir prinsipli kompaniya hisoblanadi. Atomiy kompaniyasida 1959-yilda
atomi energetika tadqiqot institutida tashkil etilgan bu kompaniyani zavodi. Koreya atomi energetika ilmiy tadqiqot instituti mana shu 1959-yil fevralda 3-chi kunida tashkil etilgan. Mana shu mahsulot Ximoxim mana shu Kolmir zavodida Kolmir zavodida ilmiy tadqiqot instituti ishlab chiqariladigan zavodda ishlab chiqariladi. Atom kompaniyasi parfumeriya ishlab chiqariladi, dori ishlab chiqaradi Kolmir zavodi. Kolmir zavodi meditsinskiy, farmatsevtikiy parfumeriya ishlab chiqaradi i dori, ukol, dori hamma narsa ishlab chiqaradi va sog'likni saqlash uchun badlar ishlab chiqaradi. Mana shunaqa i bu mahsulotlar haqiqiy Made in Korea mahsulotlarni Made in Korea narsalaridan ishlab chiqariladi. Chetda Yaponiyadan olib keltirilgan, Xitoydan olib keltirilgan dori-darmonlarga qo'shadigan narsalardan emas, faqat Koreyani o'zini Made in Koreyani mahsulotlarini qo'ziqorinlar, ko'katlar, tog' o'simliklari, daraxtlar, hamma narsani Made in Koreyani o'zini mahsulotlarini ishlab, parfumeriya ishlab chiqaradi, ukollarni ishlab chiqaradi va batlarni ishlab chiqaradigan Kolmir zavodi hisoblanadi. Bu Kolmir zavodi butun dunyoga dori-darmon tarqatadigan Kolmir zavodi hisoblanadi. Mana butun dori-darmonlarni Xitoyga, Yaponiyaga, Kanadaga, Amerikaga, Meksikoga, Tailandga, Avstraliyaga, mana shu joylarga dori-darmonlarni eng qudratli davlatlargagina dori-darmonlarni yetkaz, aptekalarga dori-darmon yetkazadigan kompaniya hisoblanadi. Kolmir zavodini ko'rinishi mana bunaqa holat. Kolmir zavodini ko'rinishi juda ham chiroyli. Buni ichida hamma hujjatli bu Koreyani ichki joni hisoblanadi, yuragi, dori-darmon ishlab chiqaradigan yuragi hisoblanadi. Atomiy kompaniyamizni Pakhangil prezidentimiz mana shuning uchun insonlarga eng zo'r mahsulotdi. Butun dunyo bo'yicha eng zo'r mahsulotlarni butun dunyoga tarqatib, mana o'sha orqali hammamiz birga daromadga ega bo'lamiz degan shior bilan bitta prinsip bilan mana shu Kolmir zavodini tanlagan. Hamma mahsulotlarimiz Kolmir zavodida ishlab chiqariladi. Oddiy zavodlarda ishlab chiqarilmaydi. Koreyani yuragi bo'lgan Kolmir BNH zavodida hamma mahsulotlar ishlab chiqariladi. O'shaning uchun ham siz mahsulotni kimgadir ko'rsatsangiz, iste'mol qilib ko'rgan odam umuman atkaz qilmaydi-da. Mahsulotni sotib qochadigan mahsulot emas-da. O'shaning uchun boshqa tarmoqlardan ko'ra biz mahsulotlarimizni farqi xuddi mana shu ukol dorilar sistema oladigan insonlarni ishlab chiqaradigan zavodda parfumeriya ishlab chiqariladi. Juda ham kuchli, qudratli kompaniya bu kompaniya. O'shaning uchun yosh bo'lishiga qaramasdan juda katta forumlarda qatnashib birinchi o'rinlarni olib juda katta ishlarni qilib kelgan eng zo'r kompaniya hisoblanadi. Pakhangil prezidentimiz o'ta ham to'g'ri so'z, imkoniyatlarni yaratib beradigan, insonlarga foydali bo'ladigan sharoitlarni qiladigan eng zo'r inson hisoblanadi. Pakhangil prezidentimizni hamma yaxshi ko'radi. Pakhangil prezidentimiz mana Forbes jurnalida chiqqan. Forbes jurnalida kimlar chiqadi? Tolka milliarderlar chiqadi xolos. Har kimlarni Forbes jurnaliga kirgizmaydi. Fortuna jurnaliga ham har kimlarni kirgizmaydi. Faqat o'tda har tomonlama ideal insonlar, absolyut insonlarnigina mana shu Forbes jurnaliga, Fortuna jurnaligagina kirgizadi. Pakhangil prezidentimiz axborotlarda juda ko'p chiqadi. Haqiqiy axborotlarda juda ham ko'p chiqadi. Juda ham zo'r inson. Pakhangil prezidentimiz bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita institutni bitirgan. Oltita institutni bitirgan. Hamma institutda eksport institutida bitirgan birinchisi, ikkinchisi marketing
sohasidagi institutda bitirgan, undan keyin marketing sohasini eng zo'r muvaffaqiyatga erishtiradigan institutda bitirgan, 3-chi, 4-chi yana marketing sohasida, 4-chi inqirozlikdan chiqish institutda bitirgan, juda ham zo'r institutda bitirgan, oxirgisi Pakhangil prezidentimiz juda ham zo'r insonligi atomiy kompaniyani o'zlarini ongi bilan juda ham zo'r sistema prinsiplarini yaratib, urf-odatlarini ham ishlab chiqarib, butun dunyoga global bo'lib chiqib ketayotgan eng zo'r kompaniya hisoblanadi. Atomiy kompaniya yosh bo'lishiga qaramasdan, ko'ryapsiz, mana chet eldan global tarmoq bo'lganligi uchun atomiy kompaniyaning o'zini avtobuslari bor. Xudo xolisa statusga chiqqanimizdan so'ng hammamiz birgalikda atomiy kompaniyamiz mana shu davlatlardan odamlarni chaqirtirib, yaqinda maskani yetish boshlanadi. Xudo xolisa 2 marta, 3 marta vaksina olganligimiz uchun hozir chet elda, Germaniyalarda ham maskani yetib, o'sha maskani yetish hayotiga qaytdi. Xudo xolisa biz ham maska yetish hayotiga qaytganimizda barchamiz mana shu avtobuslarda atomiy kompaniyani ortidan butun Koreyani to'liq 10 kun sayohat qilib chiqamiz. Atomiy kompaniyamiz o'zim yosh bo'lishiga qaramasdan juda qudratli zavod, qudratli kompaniya bino qurishgan. Undan tashqari hotel ham qurilyapti. Juda ham zo'r, odam havas qilarlik mustahkam. Bu kompaniyada umr bo'yi ishlashga arziydigan kompaniya. Hozir atomiy kompaniya birinchi Amerikadan boshlangan ochilishi 2010 yil Amerikaga ochilgan, 2011 yil Yaponiyaga ochilgan, 2011 yil o'sha yilda o'zida 3 oy o'tgandan so'ng Kanadaga ochilgan, 2014 yil Tayvanda ochilgan, Singapurda ochildi, Kambodiyada ochildi, Filippinda ochildi, Malayziyada ochildi, Meksikada ochildi, Tegukda ochildi, Germaniyada ochildi, Indoneziyada ochildi, Rossiyada ochildi. Hozir har kuni mana shu 20 ta davlatga kirdi. Hozir bir 14 ta davlat ko'rinib turibdi. Deyarli mana shu kompaniya yaqindan beri 20 ta davlatga kirdi-ga. Hozir mana shu JCJC deb qo'ygan. Bu JCJC degani atomiy kompaniya qaysi davlatga kirsa, o'sha davlatda eng zo'r mahsulotini butun dunyoga eksport qilib tarqatib beradigan eng zo'r kompaniya hisoblanadi. O'zbekistonga kirsa, xudo xolisa, O'zbekistonda eng zo'r nimasi bor? Butun dunyoga eksport qilib beradi atomiy tarmoq orqali. Ana o'shaning uchun har bir davlatda o'zini qadriyatlarini hurmat qilgan holatda juda ham chiroyli imkoniyatlarni yaratib berilgan. Hozir mana mahsulotlar haqida mahsulotlar mestish prestish degani ommabop, cho'ntakbop, hammabop narxga ega eng brend mahsulotlarni sotyapmiz hammamiz. Eng zo'r uyrozg'or mahsulotlari univermakda sotiladigan yuqori sifatli va raqobatdor univermaklar bilan ham raqobat bardoshlik qiladi. Raqobatdoshlik ham brend va afzalroq narxdan raqobatdan qiladi. Kompaniya ochilganiga 10 yil bo'lsa ham, mana shu 10 yil ichida ham hali narx o'zgargani yo'q. Butun dunyoda oyliklar oshadi, bozor narxlari oshadi, go'shtlar oshadi, unlar oshadi, lekin atomiy kompaniyaning mahsulotlari narxlari oshmaydi. Oshmasdan qo'shimchasiga PV'lar ko'tarilyapti. Bizda ishlashga imkoniyatli eng zo'r sharoitlarini qilib beryaptilar. Yana haftasiga har haftada nima mahsulot olsangiz, promotionlarigacha qo'shib beryaptilar. Mahsulotlar televizor, shoppingdan afzalligi va qulay va oson savdosiga ega bo'lamiz. Tarmoq marketing afzalligi haftalik daromadga egamiz biz. Atomiy kompaniyada har hafta baxtli bo'lamiz. Kompaniyada shunaqa zo'rki, mahsulotlar o'ta brend mahsulotdan narxlari brenddan ko'ra narxlarini pasaytirib sotadigan eng zo'r mahsulot hisoblanadi. Atomiy kompaniyamiz jurnallarda
doimiy jurnallarda chiqib turadilar. Kompaniyamiz Kolmar zavodida ishlab chiqarilgan eng birinchi o'rinda dunyo bo'yicha sifati yuqori, narxlari arzon bo'lib, dunyo bo'yicha savdo jihatidan ham eng birinchi o'rinda turadigan, hamma narsadan eng zo'r sotiladigan ximoshim hisoblanadi. Va mana absolyut parfumeriya ham juda ham zo'r sotiladi. Undan tashqari Atomi kompaniyamizda telefon telefonlar sotiladi, ximoxim sotiladi, biodabavkalar sotiladi, go'zallik uchun parfumeriyalar sotiladi, yuvuvchi uy buyum vositalari sotiladi va oziq-ovqatlar sotiladi, uy ro'zg'or buyumlari sotiladi. Dunyoning eng yaxshi mahsulotlarini eng arzon narxda kompaniyamiz sotadi va yetkazib beradi. Biz mana shu eng zo'r ish qilarkanmiz. Qilganda ham biz toza ish qilyapmiz. Brend mahsulotlar hech xijolat bo'lmaydigan ishlarni qilyapmiz. Atomi kompaniyaning eng oddiy tofey nabori qarang, qancha narsalardan ishlab chiqarilgan. 14 xil o'simlik, 14 xil gullar va qo'ziqorin, 7 xil qo'ziqorindan ishlab chiqarilgan, o'ta qimmat 7 xil qo'ziqorindan ishlab chiqarilgan. Tasavvur qiling, olma ham qo'shilgan. Olma dog'i ketqizadi. Agar olmani tabiiy holatda yuzingizga sursangiz, dog'ingizni ko'paytirib yuboradi. Ana o'shaning uchun parfumeriya ishlab chiqarilganda, tabiiy narsani yuzingizga surib, yuzimni yaxshilab olaman deysiz, lekin yuzingizni buzib olishingiz mumkin. Chunki tabiiy narsalarda funksiyasi o'ta kuchlikda, o'yvoradigan, achishtirib, jizillatib, teringizni kuydirib yuboradigan moddalari bor. Ana o'shaning uchun mana tabiiy holatda Kolmar zavodida ishlab chiqarilgan eng zo'r parfumeriyalarni ishlab chiqaramiz. Demak, mana shu nachnoy nabor tozalovchi vositamiz ham dog'larni ketkizadi, ugriklarni ketkizadi, oqartiradi, tiniqlashtiradi, go'zallashtiradi, yoshartiradi. Mana shu nachnoy nabor deep cleanser bor-ku. Hozir 50 yoshda, bu ayol ham 50 yoshda. Deep cleanser ishlatgan ayol yosh ko'rinib turibdi. Deep cleanser ishlatmagan ayol yuzi qari ko'rinib turibdi. Mana shuning uchun deep cleanser juda ham zo'r foydalik tomonlari bor ekan. Mahsulotlar o'ta qimmat. Butun toza joylarda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni sotadi. Ximoxima mana shu oq piano, dudnik, tangyu degan o'simliklardan ishlab chiqariladi. Bu o'simliklar o'ta kuchli o'simliklar. Mana bu o'simlik piyozni urug'iga o'xshaydi, mana shu rakki ildizini quritadigan eng zo'r o'simlik hisoblanadi. Mana bu ham xuddi jigar faoliyatini juda ham zo'r qiladigan mahsulotlar hisoblanadi. Mana pastamiz ham bitta propolisdan ishlab chiqarilmaganda, buni ichiga jellikom, bu degani daraxtning yelimini qo'shilgan, undan tashqari mana zo'r-zo'r ko'k choy ekstrakti, keyin mana tog'larda yopishib turgan asalarini uyalaridan ishlab chiqarilgan eng zo'r mahsulot hisoblanadi. Demak, jigardorini aytib o'taman. Jigardorimiz, bitta jigardori ishlab chiqarilayotganda bitta mana bu o'simlikdan ishlab chiqarilmaydi. Buni ichiga bu qo'shiladi, bu qo'shiladi, bu qo'shiladi. Mana bu hamma narsa qo'shiladi-da, qo'ziqorinlar ham qo'shiladi. Ana o'shaning uchun jigardorini sog'lom insonlar ham iste'mol qilib yursa, mana bu joyda qoralik, mana bu joyda osilib qolgan, o'yilib ichiga kirib ketgan yoshlik ayollarimiz ham jigardorini iste'mol qilib yursa, tashqaridan kelayotgan zaharli havo oqimlarini hammasini bartaraf qiladigan, ayniqsa azotda Oxak zavodini oldida yashayotgan insonlar obязательно jigardorisini iste'mol qilib yurishlariga to'g'ri keladi. Mana bu Atomikada yangi chiqqan, o'sha biz ishlatyapmiz hozir. Sistema, kompaniyaning sistemasi oddiy, o'ng tomon va chap tomon binar sistemasidan iborat. Mana 100 ta odam azoqlasiz, 100 ta bo'lib ketaveradi. Mana bu o'ng va chap qo'llar. Mana xuddi shunday qilib poyezga o'xshab, sosiskada qilib
azoq qilib ketaverasiz. Ключевой лидерларингиз оң томон чаптыма, оң томон чаптыма, оң томон чаптыма qilib balansini tenglab ketaverasiz. Mana shu komandani savdosini evaziga PV to'planadi va kunlik daromad chiqadi. Sistemada mana shundayki, o'zingiz, o'zingizdan boshlab o'zingizdan to'g'ri azoq qilib tushib ketaverasiz. Partnyorlaringiz mana yondan yondan o'zi qanot chiqarib ishlab ketaveradigan eng zo'r global har bir davlat a'zo bo'lsa bo'ladigan global tarmoq hisoblanadi. Mana shuning uchun har bir inson a'zo qilishda hecham adashmang, har bir insonning qo'li mana shunday bo'ladi. Mana shunday bo'ladi. I partnyorlar bilan ishlashni boshlaganda qo'l mana bunday bo'lib kengayib ketadi. Kompaniyada mana o'zlik ballingizni ko'targaningizdan so'ng mana 300 ball qilganingizdan so'ng 375 dollar daromad olasiz. 700 ball qilgan o'zingizni shaxsiy ballingiz 700 ball qilganingizdan keyin 150 dollar daromadga ega bo'lasiz. O'zingizni 1500 ballga ko'tarilganda, ballga ko'targandan so'ng 1500 da 300 dollar daromad olasiz. 2400 o'zingizni shaxsiy ballingizni 2400 qilib bo'lib bir umrlik 2400 ball qilasizda 450 imperialgacha bo'lgan hamma balladagi savdo aylanmasini komandangizdan bemalol olasiz. Kompaniyamizning imkoniyatlari shunaqa zo'r, har bir insonga yoqadigan imkoniyatlarga ega. Endi mana bu ularni hammamiz bilamiz. Sinji masterda kecha tushuntirib o'tdi. Hammasini biz bilamiz. Imperial bo'lganimizda xuddi mana shunaqa joylarda hayratda qolarlik insonlarga aylanamiz. Qani hammamiz bir duo qilaylik. Ilohim, ey Xudoyim, ilohim bizni mana shu imperial darajasiga yetadigan, mana shunday baxtli insonlar Alloh nazari tushgan eng zo'r insonlarning orasida baxtli bo'lib yashab yuradigan, umuman qashshoqlikni yo'qotadigan, eng millioner yuzidan nur yog'iladigan insonga aylanib, bolalarimiz bilan baxtli bo'lib bolalarimiz nimani xohlasa o'shalarni yetkazib beradigan insonlarga aylanalik. Amin. Alloh akbar. Amin. Bu ya. Allohu akbar. Amin. Niyatlarimiz yetsin inshaalloh. Yaxshi so'zlar. Inshaalloh. Mana birgalikda o'tirib olib duo qilsak bor-ku, yetamiz. Bir-birimizga yaqinlashamiz. Inshaalloh. Hammamiz yetamiz. Inshaalloh O'zbekistonga ochilsa mana shu joyda kutib turgan yuzlab barchamiz eng katta daromadga ega bo'lib xursandman, baxtli bo'laman. Sizga rahmat.